Mən spreydən suyu verirdi. Ortamına kiyemem, onu yerlendi. Saldım, su geldi, yıkasın taş gitti. Hopla valla kalayım. Vardı basın şunca pırgı aldım dedim de içi aldım. Dur pastırıp burnum biraz açtı de. İyi balgam düştü. Az bir men qancha suv sepgan? Anaqa bir gram 10 litrlik. De ne onu içtim de har kuni ertalab hali turganda anaqa burnim oq urardi, xuddi shamollagan o'xshab shunaqa rezultat bo'ladi. Birinchi kuni bor. Keyin hozir allergiyam yaxshi. Anaqalar burnim oqmaydi. Eng birinchi ko'rgan anaqa birinchi kuni o'zida. Hozir yo'q yaxshiman. Yoshim 63da. Cho'qqilab qancha ish qolmadi, bu vaqt uxlaganim yo'q. Energiya ko'payib ketyapti. Oyog'im og'riyotdi, oyog'imga ham deb kelgandim o'zi. Operatsiya qilyotdi hozir. Yemirilishdi bo'lyapti, shunaqa. Yo'q, oyog'im ham yaxshi, xudoga shukr ko'zlaymasam. O'tirib turishimcha qiynaldim, yaxshiman. Xursandman. Demak, siz ham bu spreydan, allergiyadan yaxshi bo'ldingiz. Oyog'ingizda suyak yemirishmi? Anaqa boshlanishi deyapti-da. Ko'p yiqilgansiz, o'shan hisobga yetib shunaqada hozir. O'shandan ham yaxshi natija oldik. 10 litrga bitta sepgan. Sepganda boshida. Hozir yana o'zi 2 litrga o'tib, anaqada ham olib ichyapman o'sha. Xursandmiz, siz uchun sog' bo'ling. Ahmedov Hiloli 63 yoshdaman desam. Qanqirman. Ovozingizni eshitdim, o'zingizni endi ko'rdim. Rahmat. Sog' bo'linglar.